Demek bugün dersimizi başlayalımız. Hop, 12 sentyabrda çıkan sorular tahlilini. Ozim chiqyapti masalaga. Ozim boryaptimi? Assalomu alaykum, hurmatli. Deyapti, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum domla, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Domla, qarang, siz adilni ko'rmayapsiz-da, boshqa adilni ko'rinyapsiz-da, u qanday to'g'rilasa bo'ladi shuni? Nima qilmayapti? Adilni bitta kishi aldi bo'ldi. Domla? Nima? Hozir imtihondan chiqdimda ikkita savol tushdi. Sal qiyinroq ekan, o'shani ba'zida bir ko'rib berasizmi? Aha. Assalomu alaykum Hasan aka. Va alaykum assalom. Nomusas, tilsib qo'ymadingizmi? Xudoga shukr, rahmat. Bugun oxirgi kun, xudo xolasa yetib keldik. Eson-omon, nasib qilsa bugun tugatib, chiroyli darslarni tugatamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Domla, aytaversam bo'ladimi? Aha, menimcha kiruvchilar ham o'sha kam bo'lsa kerak, boshlursak bo'ladi, qolganlar sekin qo'shilib olishadi. Qayting savolingizda. To'g'ri burchakli uchburchak berilgan. Ha. Kim gapirsa o'shani rasmga o'tib qo'yat. Qotirib qo'yishingiz kerak. Men anu qildim shekilli. Domla, bir qotirib qo'ying shuni. Mas. Qatta menimcha. Ha. To'g'ri burchakli uchburchak. Xo'p. Gipotenuzasi orqali anu tekislik o'tgan. Ha. Gipotenuza orqali tekislik o'tgan. Ha. O'sha to'g'ri burchakli uchburchak tomonlari 9 2 12. A 9 B 12. Keyin uchburchak tekisligi bilan gipotenuza orqali o'tgan tekislik orasidagi burchak 30 gradus. Ancha teng 30 gradus. Xo'p. Keyin uchburchak to'g'ri burchakli uchburchakni to'g'ri burchagidan chiqqan to'g'ri chiziq
tekislikten hani uçburçak tekislik yani gipdeniz orqali o'tgan tekislikgacha bo'lgan eng qisqa masofani so'raganda. To'g'ri burchakdan tekislikgacha bo'lgan masofami? Ha, eng qisqa masofa degan. Ha, balandlik o'sha. To'g'ri burchakdan mana chizib tushuntirib beraman. To'g'ri burchakdan burchakdan tekislikgacha bo'lgan masofa. Bunu çizamaz. Hadi. Bunu çizamaz. Dilek mamnun tek mami gibi etin o zaman. Ne mamnun dilek hadi bir minut. Yaxşı qovransın bu. Mami 90 gradus. Mami 9. Şimdi bunu bana da küçükken bana. Ama bana da. Şunlarla maç masafanı soru attı zaten. 9-12 olsa Mehmet 15 boladı. Asasımız 15 boladı. Et attı ki Mehmet bize de 30 gradüste turuptu da attı. Çünkü 30 gradüs kotarlık turuptu da. Şunlarla Mehmet 15. Mehmet 15 bolsa, bize Mehmet 12 bolsa, balalini topalıyımız mı? 9 kopaytır 12, 15 kopaytır 8 kaydı, doğru mu? 3 burçayın, 3 arkalıyım ama 8 topatmayan bolsa. Balalini gitti bütün 2. Bu neçe? Gitti bütün 2 balalini. Gitti bütün 2 çıktı mı? Gitti bütün 2 bölü. Gitti bütün 2. Hop, endi qara. Hop, bu bilan bu bizada nima bo'lib turibdi? Gipotenuza. Gipotenuza. Bu buni yarmi bo'ladi, 3.6. Bu? Ha. Javob 3.6. Aha. Ha, menda ham shunday chiqdi. Rahmat, domla. Yana bitta savol bor edi. Aha. Yana ikkita. Aha, bemalol, bemalol. O'g'oz. 3 ta aylana juft-jufti bilan bir-biriga urinadi degan. Tashqi tomondan urinadi. Tashqi tomondan urinadi. Ya. Sizning imtihon uchun siz javob qachon chiqasiz? 3 an shu aylanalarda radiuslari 1.5, 2.5, 10.5. Bugun tushdim shu savolam. O'zi shundan tushsa kerak deb yurdim men bir. Imtihonlar boshlashdan 3ta doira misollarini o'shancha testda bitta beradimda. Testlarda bor edi. Tushgan savolam. Yo, yo, tushmagan. Men taxmin qilardim. Orasidagi aylana radiusini toping deganda. Nimani? Nima? Keyin ancha 3 ta doirani bo'sh qolgan doirachani doira. Ovoz kelmay qolyapti. Bo'sh qolgan nima? Bitta aylanadan ortib qolgan aylanachani radiusini so'ragan. Nimadan ortib qolgan aylanacha? Masalan 3 ta aylana chiziladi, bir-biriga urinyapti-ku. O'shaning orasida kichkinacha aylanacha bor, o'shaning radiusini to'rib so'raganda. Ha. Mana qanday hoz? Tushunishim bo'yicha qara. Na, Mamet so'rayaptimi? Shunday bo'lishi kerak. Ha, ancha yerda. Bu alohida bitta formula bor edi-da, shundan so'ravoribdi sizlardan. Uchtala radiusga bog'liq edi bular, adashmasam. Ha. ABC ABC taqsim ildiz ostida qurbanlaydi. Bo'lishi mumkin-a.
Hani şeylerine böyle ben de doğru mu? Şuna kadar Ha. attı mı sizin ya? Ha, uşa aylana radyosunu topin deyken de. Selamun aleyküm söz. Aleyküm selam. İçiki aylana çizgi oluşsun, katlarına çizgi hareket var mı? Çüşken zavallı. Ahır günde sal kıynaptı de sılanı bitti. Başaka sorun. Kogan sorunlar on sormadı. Yo yana ikide kıyım var adı. İntegral am çıkan mı? Ya integral çıkmadı bugün. Menga. Çıkmadı mı? Ya çıkandır. Soha yüzünü sorgandır ha. İntegral bir oddiy misolcha tushdi-da. Javobdan hosil oladik-ku. Yo yo, menimcha soha yuzimi. Yo yo, qiymat beradigan. Trimetriya bormi? Tushdim trimetriya. Trimetriya. To'rttala tushdi trimetriya. Yo'q, ayta. Ha, ana shuni radiysi. Ma'manada to'g'rimi? Aha. Bana bunu alohida bitta formulasi bor edi, hozir topamiz amallab. Fizika qanday tushdi fizika? Ya fizik emasman, ingliz tili. Ha, ingliz tili moliyami? Ha. Yo, moliya emas, chi. Kooperativ samaqan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ustoz, mana bu adashmasam formulasi 1 taqsim izosida x barobar 1 taqsim izosida r bor plus 1 taqsim izosida r2. Shunaqa emasmidi? Yo, yo, bu abs Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni yig'indisini o'rtasidan nimadir formulada buni formulasi topamiz. Qiyin bu. Agar formulani esga olmasak, meni bitta taklif bor edi. Aha. Hozir uchburchak hosil qilindi. Mana shu uchburchaklarning bisektrisalar kesish nuqtasida kichik kichik aylananing markazi yotadi, to'g'rimi? Yo'q, unaqa emas-da. Undan chiqmaydi lekin aka. Men ishlab ko'rganman shu yo'l bilan, chiqmagan. Yo, yo, bu unaqa xossasi yo'q-da, bu urunsagina ichida yotadi-da. O'sha ichida emas-da, chunki hammasi aylanadi to'liq. Ha, tushunarli. Endi buni mana bundoq qilib radius qilib tortsam, bu radius kelib chiqadi-da. Javoblar esizdami shuni? Mana bundoq qilish mumkin. Ha, esizdim. Hozir qaranglar. Geron orqali yuzini topinglik uchburchakni. Yuzi necha bo'ladi? 4. Hop, necha moment? 12 13. To'g'rimi? A teng 4 ga, B teng 12 ga va C teng 13 ga. Endi geron orqali yuzini topsam necha bo'ladi? Yuzi 16 27. Aniq chiqmayapti. Endi yuzini men nima qilmoqchi edim? Uch burchakka bo'lib turib, momentni bundoq qilib turib, radiusga mana masofalar bor. Mana masofa bor, bu masofa bor. Mana masofa bor, bu masofa bor. Mana masofa ham bor bizda. Buni formulasini qarash kerak ekan, yani alohida formula bo'lishi kerak. Formulasi ABC taqsim izosida AB plusdan AC plusdan BC ko'paytirilgan
Abisi mi? Şu neydi ilzası da? Hazır, bana borgen, ben bunu eslamıyorum. Bitti, kualat borgen, çünkü istekana geldi. Bunu bilemem ben, dedim, katlama geldi bu savallı. Şu kitap karışım kereye geldi. Saz, ben hazır bir formülü kaldım. Dekart'ya koysa çıkar. Saz, bir formülü kaldım. Aha. Endi hozir bu yerda faqat ikkita aylana bergandek, xuddi shunday qilib kichkina aylanani so'ragan. Urinishdan xosi bo'lgan ochiq sohada kichkina aylana. Boshqa narsa u. U boshqa. Qanaqa ekan o'sha kichkina aylana radiusda urinuvchilarni aytyapsiz siz? Katta r kichik ko'paytirgan kichkina r taqsim ilzosida katta r plus ilzosida kichkina r ni kvadrati o'sha. Yo, bu o'tgan 2 yil 2016'dan ya, düşken bir de doğru sırf urunu. Urunu çıkarıyor hocam. Bunu ben bilemem. Hazıma kitabını topsam ben buladı. Kaç kitaptan o kendini geçebilemem bu savallı. Dedi bana. Bu savallı korgen ben ben. Düşken abi. Ben korgeni de forması izin açıp aldırdı onu. Ne yapıyorlar? Kanakaya derken bunu. 3 yıl zostu 3 taksim 2, 3 yıl zostu 2 taksim 2, kim 1 yarım 2 yarım. Siz kaçsını bilgileriniz? 3 yıl zostu 2'ni bilgire vardım da kolum kaldırıp soğukka. İlikin zostu da çıkart dedi. Siz Samarkand'da mısınız? Haz, haz, haz. Haa. Abitten kim bölümün? Abitten kim ha? Ne mi? Anca soğuk oldu. Yatta giyim çıkmadı, sekene çıktım ben. Selamun aleyküm. Ertege talagim çıkmanıdı. Ha, Ahmet. Yaşamalıyla çarçıveyim, dua koyuz. Ha, dua da mısın? Dua olası, yaşı bok çıkadı. Olası. Çarçıveyim. Assalamualaikum söz. Aleyküm selam. Okey, senin bir daha kanaka mazul etmişti. Ne oluyor? Ne be? Harbiler bilen, harbiler testi bilen hani fukaraların testi buladı ki öyle zindi. Bitti böyle adam var, bitti böyle. Aha, aha. Ama bitti buladım yok ki, sal murakkablaşadı mı harbilerini ki? Aman ki bitti böyle. Bitti. Misal harbiler erti buladı ki, şunlar harbilerden otta şaşaya mümkün mü? Ne var böyle şey mümkün mü? Harbilerini erti buladı ki. Haa? Ana şu harbilerden, tane şu harbilerin testini hop böyle 1. Ağustos testine koyu varışı mümkün mü değil mi? Şuna ya az günü çağırdı, az günü. Bitti iki test çağırdı, lakin oradaki Allah'a da bazı akıya kalırdı. Hmm. Bana ki şu ilte gibi olaydı. Ne ma çırçık mı yok vardı ya? Çırçıktı ki. Çırçıktı, kaysa yönelişe git, hapşırgansız. Ne o ki topşurdum da, tanki bir ki topşurdum. Tanki ya. Akla otkenle 106 bulan kir olmagan mı çırçıkka tanki uyga? Yetib olmagan o çıpal o'zi. Men imtihonga yetib borganim yo'q edi. Men uni tez orada qolib ketdim. 130 bo'lgan aka. Rahmat. Tas. Lave. Piramida qaysi mavzuli ko'p tushyapti? Prizma tushyapti, piramida tushyapti, balla konuslar tushyapti. Undan qiyin narsalar tushmayapti. Domla, boshqa savol aytay. Buni qarab beraman formulasini. Bu esda qolmaganda, bunaqa misol ishlamagandan keyin odam esida ham qolmaydi formula. Kitobni nomi esida emas mo'moda? Ya kitobim ko'pda, 1-200 taga yaqin kitob bor. Men bilaman qaysi kitobdan olganini. O'zbekcha kitob emas u. Domla, bitta uchburchak berilgan. Aha.
tomonlari teng yonli 3 burchak, asosi 8/3, o'shani uchidagi burchagi 120 gradus. Ha. Nimani so'ragan? Asosi atrofida aylantirilgan soha yuzini toping degan konusda. Bitta konus ekanda. Aylantirilgan anuni top deganda kesimni, nima deydi? Jismni. Ha, bo'l, tushundim nima degan. Ishlaldingizmi uni? 48 pi chiqdi-da menda. Ishlaylik, buni qarab beraman men. Buni qarab qo'yaman, yaxshi bo'lsin. Siz xuddi mana shu misolni men bugun yech olmadim-da testda. Qaysi hozirginimi? Ha, hozir. Ha, ha. Ha, siqilmay, bitta siz emas, hamma yech olmagan buni. Asos A teng nimaga? 8/3. Aha. Alfa teng 120 gradus. Aha. Yana? Yana shunda 8 bo'ladi. Yana 3 burchak. Keyin o'sha 8/3 atrofida aylantirilgan. Nima deysiz? Teng yonlimi bu? Ha, teng yonli. Ha, bol teng bo'lsa bol, qolgan shart kerak emas. Buni mundoq not tushiramiz 90 gradusda. Mamet 4 ildizostida 3 bo'ladi. Mamet 60 gradus bo'ladi. Demak, Mametimiz 4 ga teng bo'ladi, bu 8 ga teng bo'ladi. Aylantirishdan hosil bo'lgan desa, no bo'ladi, Mamet aylanadi. Ikkita konusda mana, yoki bitta konus degan bo'ladi. Faqat ikkita konusda hajmini, nimani so'ragan, to'la sirtimi, hajmimi? To'la sirt, to'la sirti. Ha, to'la sirti bo'lsa S asos olib tashlanadi. Shuni hisobini olish kerak. İkkita konus bo'ladi. Bu yerda S bo'ladi. S konus teng bo'ladi. Demak, S yon bordi. Bu yerda faqat S yonimiz nimaga teng? P R L ga, to'g'rimi? P emas. Bor, R bor. 4 ildiz ostida 3, L bor. 4 ildiz ostida 3, ko'paytiruv 8, ko'paytiruv 2, P bo'ladi. Javobimiz o, bu necha 16'ni 8 ga ko'paytirsam 32 128 mi? Javobingizdami shu savolni? Javobida 3 pi bo'ladi. Ildizostligi lekin javob yo'q edi, domla. Hammasi aniqmi? Unda hajmini so'ragandir. Yo'q, to'la sirti degani 72 pi, 36 pi, 32 pi, 48 pi bor edi javoblarda. Ahmet, aniqmi 120 gradusligi? Ha, ha. Yo, xato ishlamadik hozir. Konusi yon sirti nimaga teng? Ana PRLni 2 ga ko'paytirish kerak edi. Ha? Yo'q, 2 ga ko'paytirilmaydi. 2 ga ko'paytirildimi? Ana 2 ga ko'paytirildi. Yo, u anunda. Mana P ko'paytiruv L, ko'paytiruv L. Aniq bu. Mana siz yon sirtini ko'paytirsam 32. Mana 32 ni 32 ni 2 ko'paytirsam 64 ildiz ostida 3 pi bo'ladi, bu aniq. Eslang yaxshilar. Yo, ildiz ostilik javob yo'q edi domla, lekin 100%. Domla siz hajm so'ramagan bo'lmaydimi? Ha? Hajm so'ramaganmi? Bu yerda aniq ildiz ostida 3 bor-u, R. O'shaning uchun to'la sirtida asos bo'lmaydi-da, faqat shuni hisobini olish kerak. Men bunday qildim-da, balandlik tushirdim. O'sha balandlik bo'yicha to'g'ri qildim. Balandligingiz nima ketdi? Ha, bo'ldi. Mamet 8 ga teng bo'ladi. Yo, o'sha ana shunday chizilgan. Konus yonini topishingiz kerak. Konus yoni PRL, o'shandan ikkita. Bu ana nemasi xuddi ajni 4 burchak chizdim. Aha. O'sha 4 burchakdan balandlik 8 bo'lib qoladi. Keyin o'shani bitta tarafini topdim, o'shanda 48 chiqdi, endi bilmayman. Qaysi atrofini aylantirishdan? Shu asos atrofida. Anunda balandlikka aylantirdim men. Asos atrofini aylantirsang to'g'ri hisoblandik lekin.
Asosini aylantirishdanmi, asos atrofida aylantirishdanmi? Farqi bor. Asos atrofida. Asosini. Asosini aylantirishdan desa u boshqa bo'lib qoladi. Asosi atrofida deganda. Ayo, bizani javob aniq shu. 64 yil asosida chiqib bo'ladi bu aniq. Apil ya xodim. Bitta savol jalqam endi masay. Unda apellyatsiyaga kirib chiqasiz bemalol. Agar aytayotgan ma'lumotingiz, savollaringiz so'zma-so'z to'g'ri bo'lsa, mana xato o'qimadik-da, bu yerda aniq chiqadi javob. Yo, xuddi shunday. Bu esimda qolib ketdi uje. Oxirida shuni ishlamdi. O'zingizda nima javob chiqdi? 48 pi. Anaqasi. Balandlikdan balandlikka aylantirdim-da. Nima qildingiz? Shunday to'r burchakcha chizdim, obshiy balandlik o'tkazdim, faqat bitta tarafini topdim-da, ikkita qilib topmadim. Ikkita qilib topsa 96 pi chiqib qoldi, o'shani yarmini hisoblab qo'ydim. Bittasini qanaqa qilib topdingiz 48 ligini? Balandlik mana shunda o'rtasidan diagonal tushirsa 8 bo'ladi. 4 ko'payib 4 kvadrat 16 pi plusdan 4 kvadrat 8. Ha. Yo, yo, unaqasiga emas. Shunday diagonal. Yo, obshiy mana shu to'r burchakda diagonal. Mana diagonal. Ha, ana shuni. Buni nega topdingiz? Aha. Nega topdingiz uni? Atrofida degani uchun shunaqa ishlansa kerak deb topdim. Atrofida degan chi shunday deb uchrovdim. Bunaqasiga chiqmagandan keyin. Mana qancha bo'lsa shuncha bo'ladi. Mahmet bunda aylanganida. Mana mana bunaqa aylanganda bu. Yo, to'xtang, adashimiz biz. Uzr, uzr, uzr. Bunaqasi aylantirilgan-ku. Aylanganda mana bunaqa bo'ladi. Ne yapayım? Ne yapayım? Yani siz ne yapayım? Aylantırsın yani yani mama radius 4 olan Mehmet 8. Bu 32 pi 64 pi olarken cevabı. Kendi? 64 pi var mıydı? Bora da. Ha, 64 pi cevap doğru ekan. Mana buni bunda aylantirsiz, bunda aylantirsiz. O'qin atrofida. Mana Mehmet radius bo'lib qoladi. Radius teng 4 bo'lib qoladi, L teng bo'lib qoladi 8 ga. S konus teng bo'ladi 2 pi r l. 32 64 pi bo'ladi. Bu oddiy savol ekan. Faqat men bunaqasi aylantirib qo'yaman-da. Bunaqasi. Asosini atrofida aylantirib qo'yaman. Asosini aylantirib qo'yganman. Asosini atrofida aylantirsam mana bunaqa bo'ladi. 64 pi degan javob to'g'ri. Nima belgilayapsiz siz? 96 ni yo 48. 8 ni belgilaganda bitta xato ketdi. Ha, keyingisi. Bormi endi savol? Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Men ertalab smenaga kirib chiqqandim-da ekzaminga. Ha. Bitta savol tushdi-da. Qirrasi 15 santimetr bo'lgan parallelogramga deyilgan. Qirrasimi? Qirrasi 15 santimetr bo'lgan. Paralelepiped bo'lsa kerak. Paralelepipedga piramida ichki chizilgan. O'sha piramidan S yonini topish so'ralgan ekanda. Bas. Piramida ichki chizilgan, to'g'rimi? Ha, ichki chizilgan. Mana. Shuni ishlaymiz, qarang. Paralelepipedga piramidaga ichki chizilish uchun to'r burchakli bo'la, asosi bitta nuqtaga tushib qoladi, ikkalasini. Domla, konusda to'la sirtini 2πRL dedingizmi? Ha, ikkita bo'ladi-da. Esyon. Es asos hisoblamaysizmi? Es asos yo'q ketadi. Ikkitasidan qo'shilib ketadi-da. Qo'shilgandan keyin asos yo'qolib qoladi aylanganda. Tushundingizmi? Ha. Mana asos yo'qolib qoladi.
Fakat esyan, no yapınlarsa o kalanı, kitle konusunda no, bir bir yapıştırıp koyduysanız, faraz kılın, kitle konusunda no, yapıştırıp koyduysanız. Asos komiydi de, es, bu yana bilen bu yana koşulup getirdi. Ne rahmet. Piramide içkisi durgen bana. Ha. Aa. Doldu mu? Yan sırtını sorgen mi? Uşa piramiden yan sırtını sorulgen eken. Hani adli gine. Kırrası 15 bolsa Mehmet'ten 15 bolada. Balalık. Çünkü 3'den 3'ü geçe çoğu at. Hı. Şimdi de Mehmet'in tafalı çiz kere. Mehmet neçi bolada? Kırrası 15 gittin bolgen. Muntazam parla piramide. Muntazam değil magende. Şu kırrası 15 gittin bolgen. Anoga ichki piramida chizilgan. Bu kub ekan deb olsa bu. Chunki hamma yog'i 15 ga teng bo'lganda, keyin Mamet 15 mi? Qara. Bu savol oddiygina. Mamet 15 bo'lsa, Mamet 7.5. Mametda nima qilasiz? Apatimani topasiz. Hmm. I 15 ga ko'paytirsangiz bo'ldi. S 3 burchini yuzaga kelib chiqadi, shuni 4 ga ko'paytirsangiz, piramidani yon sirtiga kelib chiqadi. Mesela 225. Damla yani ikide sağ olayım geldi de. Has has. 225 plus 225 taksım 4. 56 da buladı. 225'den 5 de buladı. Demek bu 15 56'da 5 taksım 2 buladı. Hipotenuz için bir ting yoksa pafeyme. Buna şimdi S yan ting deyseniz. 15 56'da 5 taksım 2. Kopaytır asos 15 keting kopaytır astorga buni qisqartirib olsak 2 bilan 2 qisqaradi 30 30 15 ga kopaytır 450 biz aslida 5 bo'ladi. Tushundingizmi? Ha, tushundim-da, lekin unaqa ana javob yo'q edi-da. Savolni to'liq o'qing-da, unda masalan. Savol to'liq ismga kelmayapti-da. Ne mesela şart o'zgarsa javobni ham o'zgarib ketib qoladi. Qolgan bitta savolim bor edi, maylimi? Lekin shu imzosi 5 li javob ekanda, ko'pi. 3-4 talasi. Imzosi 5 bo'ladi. Pika taqsim 12 bilan. Yana bitta savolim bor edi-da. Sabr, sabr mana, gelmagan beringlar. Pika taqsim 12 bilan. Pika taqsim 2 ni umumiy javob qaysi? Nimaniki? Pika taqsim 12 bilan. Xas, xas. Pika taqsim. Markerim yozib qo'yib, xas bir mana. Pi taqsim 12 bilan. Pika taqsim 12 bilan. Pika taqsim 2. Pika taqsim 2. Ha, mana nechi gradus bo'ladi? Pi ni 12 ga bo'lsa 15 gradus, 15 gradus. Bu 60. Mana nima o'zi bo'ladi? Ha, xo'p. Qanda o'sha ofisda kelib chiqqanda 15 gradus ham kelaveradi. 90 gradus. 90 dami? Yo'q. 90 mi 90? Ha, pi 2 mi? Ha. Shu javob bo'ladi. Chunki 12 2 ga bo'linadi-da, shuning uchun ketaveradi bu. Kecha yana kirib chiqqanda imtihonda bitta savol tushdi. Parallelogram. Aha. ABCD parallelogram. Aha. D o'tmas burchak. Aha. A y tomon A b tomondan y nuqta shunday olinganki yuzalanni 3x va 5x ga ajratadi. Shu tushdimi qaytadi? Ha, bizga menga tushdi. Bugun menga ham tushdi, domla. Ha, buni ishlab berdim-ku imtihon tahlilda. Parallelogram yuzini so'rayaptim. Mana shu burchakga nisbatini. Ha. Ha, ha, shunday. Buni diagonal tortsanglar bu uch burchak yo'q qoladimi? Yuzalar nisbati ya, mana 5s bo'lsa, bu 3s bo'ladi. Endi diagonal yuzani teng ikkiga bo'lgandan keyin mana 8s bo'ladi. Nimani nimaga nisbati? Uchburchakni to'rtburchakka nisbatini berganda.
Mana to'rt burchagimi 5 taqsim 11 bo'ladi. Tushundim, rahmat o'g'lim. Esyonda xato ketmadimi? Nimada? Esyonda mana bu 2ga bo'linmadi-yu, 3 burchak yuzasini topdi. Esyon. Mana 3-chi masalani yechdingiz-ku, piramida aslida. Mana-mana? Ha. Asos. Nega xatolik bo'lish kerak? 2 bo'lish kerak. Ha? Asos ko'paytirilgan apoqema taqsim 2 3 burchak. Ha, mana bitta 2 ni oldim dema, o'zida 2 bor ekan. Mana buni 4 qo'yish kerak ekan, o'zi. Mana 2 ga bo'ldim dema, perimetr ko'paygan apoqema taqsim. Shunda 225 yil ostida 5 bo'ladi. Agar bu masala bo'lgan bo'lsa, mana bu ikkinchi boy ishlab formulasi chiqmagan misol formulasini topdim-da hozir men. Aha. Ekan o'shandan. Yo'q, bor ekan, faqat ishlab chiqqanim yo'q, shunchaki kitobdan topdim-da. Ha, bor, bor. Formula nima ekan? Shunda Mamedga yozib qo'yaman. Xo'sh, kichik r teng. Hoz, hoz, buni chizib qo'yaman. Bolalar tushunishi uchun. Aha. Mamedtigi R so'rayapti, deymi dada, to'g'rimi? Aha. Xo'p, R teng bo'lar ekan nimaga? Xo'sh, iloj bo'lsa, ana katta uch burchaklarnikini A, B, C desak, agar R1, R2, R3 deyman. Mana R1. Mana. R2, R3. Aha. Kasr chizig'i. Aha. Suratda shu 3 ta R ni ko'paytmasa R1, R2, R3. Mahrajda ikkitalik ko'paytmalar yig'indisi. R1 ko'paytirgan R2 plus qo'shilgan qo'shilgan 2 ko'paytirilgan kvadrat ildizostida. Yo'q, yo'q. Mahrajda davom etyapti. Mahrajda davom etyapti. 2 ko'paytirilgan ildizostida. A, B, C, M, shunday edi. Aha, shunday. Uchalasini ko'paytmasi yana radiuslarni. Qavs ochamizda ildizosi davom etyapti bu. Qavs ichida 3 ta ildiz yig'indisi. Radius yig'indisi. Buni kattaga berish kerak. Mana shu kimga tushgan bo'lsa, shu savol kimga tushgan bo'lsa, data manipulyatsiyaga berish kerak. Men qayerdan bilaman, buni formulasini deyish kerak. Darslikda yo'q. Darslikda yo'q. Buni keltirib chiqarib bersang, hech bo'lmasa, mayli, gap yo'q deymiz. Bu formula darslikda bo'lmasa, biz qayerdan olamiz bu formulani? O'zi biror. Bu odam biz hamma formulani bilish majburiyatini bo'ynimizga olmaganmiz. Darslikda bor ma'lumot to'g'ri. Angachchi. Darslikda yo'q-ku bunaqa ma'lumot. Mana formulani kim mensida qoladi bu? U juda ahmoqlik bo'lgan bu savolni berish. Juda ahmoqlik, chunki bunaqa savol bu olimpiada savoliga o'xshaydi. Chunki formulani ko'rmagan odam qayerdan topadi buni? No, gap yo'q, DTMga kirish kerak, chiqarib beringlar bu formula qayerdan kelib chiqqan? Qaysi kitobda bor deyish kerak. U nagli odam ustidan kulishdi, bunaqa savol, xohlagan savolni so'rashga haqqi yo'q, biz chiqarib olmaymiz-ku, qayerdan chiqaramiz? Bu nechinchi darajali misol ekan, isbotlab berish kerak-ku buni. To'g'ri, olimpiada savollari tashlanmaydi deb aytiladi o'zi. Yo'q, o'zi yo'q, darslikda bo'lish kerak. Bu olimpiada misollari. Ma'lumot bo'lish kerak-da, bularni bog'liqligi haqida darslikda ma'lumot yo'q-ku. Chaqaqali do'stim, sizga ham kutdim shu abitdan keyin. Bunaqa buni ko'taramiz hali. Agar ko'ringlar, chunki bu ertalab menga ham tushgan ustoz. Bu shunday-da, buni so'rash, chunki xuddi mana shunaqa. Qayerdan biladi, abituriyent qayerdan biladi buni? Masalan, assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Maytatda kerakli bo'lgan qaysi ilmni ishlab topish mumkin darslikda o'tiladigan? Shuni isbotlaydi. Menga ham tushunmas o'z. Nima deydi? E'tirozimiz yo'q, lekin darslikda yo'q ma'lumotlarni bolalar qayerdan bilsin? Millionta formula bor geometriyada. Masalan, shaxsan men bir nechta formulalar yig'dim ba'zi kitoblardan. Misol uchun, bunda aylana chiziladi. To'g'ri to'g'ri burchakni, uch burchakni ichiga aylana chiziladi, qolib ketgan qismiga aylana chiziladi. Uni radiuslarni topish formulasi bor, lekin uni
Agar men formulasini ko'rmasam, bollarga bermasam, men o'zim ham yecha olmayman. U ham kirib chiqqan qatdandir, lekin hamma formulalarni biz bilish majburiyatidan olmaganmiz, lekin darslikdagi ma'lumotlardan foydalanib yech berasan, gap yo'q. Bu formulaga tayyor qo'yishmasini keltirib chiqarib berasan. Mana darslikda men ma'lumot bor, shundan olingan, shundan kelib chiqqandi. Bu mayli bu masala ko'tariladi, lekin bu qiyin masala ekan. Keyingisi Acaba apelasyonu verse bulamışsınız. Ben de bu arada. 24. da mandat çıkardı. Şu andan kim verse bu arada. 25. sentyabr. Damla bu da 3 burçak verilgen. Ha. Tengi onlu 3 burçak. Ha. O şey tengi onlu 3 burçakta yöntemalar 9'dan. Hı-hı. Kim asossizdagi noktadan yon tomonlariga parallel ikkita to'g'ri chiziq o'tkazilgan. Ha? O'rtasidan masalan, farqi yo'q. Teng 2 ga bo'lsa kerak. Farqidan parallel degan. Keyin hosil bo'lgan parallelogram perimetrini toping degan. Ha, parallelogram deganmi? Parallelogram bo'lsa, o'rtasidan bo'lishi kerak. Teng o'rtasidan bo'lishi kerak menimcha. Ha, parallelogram degan uchun uning o'rtasidan bo'libdi-da bu. O'rtasidan bo'lish shart emas. O'rtasidan bo'lish shart emas, parallelogram bo'lishi. Romb desa shartida. Yo, parallelogramni qarama qarshi tomonlar teng bo'lishi kerak-ku hozir. Ha, lekin bari parallelogram bo'lmaydi-da. Masalan, yo, bo'ladi. Bo'ladi. Faqat parallel qilib chiza olsak bo'ldi, yaxshi ko'rinadi shunda. Kattaroq chizish kerak ekan-da. Kattaroq chizaylik. To'g'ri, shart emas ekan. Qani endi. Boshqa umuman ma'lumot bermaganmi? Hozir debdi, anday edim, darsda edim, hozir kelayotgan qilaman. Siz darsda edim, kelayotgan qilaman dedi. Hozir bu yerda oddiy hisob qoldi lekin. Menda javob chiqdi menimcha. Buni endi o'xshashlikdan topsa bo'ladi. Parallelogramni perimetrini topsa bo'ladi. O'xshashlikdan topsa bo'ladi. Ha, o'xshashlik qilsa bo'ladi. Boshqa ma'lumot yo'qmi? Bugun bu ham tushdi shu. 18 degan javob chiqaraman. Oh, bu 9 x bo'lsa, Mamet ham x bo'ladi bizda. Shunday. Xo'p, endi Mamet y desam? Yo'q, yo'q, shart emas. Qarang, 9 - x bilan ichkaridagi ikkinchi uzun teng yonli bo'lganligi uchun 9 minus x bo'ladi bu yog'i ham. Teng yonliku bu. Parallelogram ikkinchi tomonmi? Ha, parallelogram ikkinchi tomoni ham 9 minus x bo'ladi. Uch burchakning ichidagi parallelogramning ikkinchi tomoni. Mamet x x bo'lsa, Mamet bu parallel bo'lgandan keyin bu x bo'ladimi Mamet ham? Yo'q, bunday qaraylik, ustoz. Aha. Pastki o'ng tomondagi ikkinchi uch burchak bor-ku. Mana, harflar qo'yaylik, mana A, B, C, D, Y, F. F, B uch burchak bor-ku. Aha. Shundagi F, B uch burchak teng yonli. Qattan bildik buni? A, chunki boshda o'zi 9 teng yonli deyapti-ku, o'zi katta uch burchak. Bu teng yonli. Aha. Aha. Endi parallel chiziqlar o'tgandan keyin F A C ga parallelmi? Aha. Demak, F bilan F B ham teng yonli uch burchak hosil bo'lyapti yana. Uch burchak o'xshashlikda, shunchaki qarang. Ha, to'g'ri. Burchak bilan F ga burchak teng. Demak, F 9 minus x bo'ladi. Hammasi qo'shib olsa 18 degan javob chiqadi. Alfa to'g'ri, bu ham alfa bo'ladi, mana Mamet ham 9 minus x. Ha, endi hammasi qo'shsak 18 chiqadi. Nimani so'ragan hozir? Shu parallelogram perimetrini. Ha, perimetr 18 ga teng ekan. Bunga buni qo'shsa chiqib keladi. Tumanov,
PK taqsim 12 bilan PK taqsim 2 da umumiy qismi PK taqsim 12 bo'lmaydimi? Yo'q. Bu kichkinaku. 15 gradus. Har 15 gradusda 90 gradus kelmaydi, lekin har 90 gradus ichida 15 gradus bor. Qaga bo'lganda, davr o'tganda ikkalasini ekvivalent olinadi. Misol uchun 2000 bilan 3000 umumiy davri 6000 ga teng. Tushunarli? 6000 da 3000 ham bor, 2000 ham bor. Davrda ekvivalent olinadi har doim. Xo'p. Menda savol bor edi. Uchburchak tomonlarining uzunliklari sinus 30. Sinus 40. Sinus 30. Va sinus 60 ga teng. Normal qiyin savollar chiqdi-yu bugun. Borgan sar boshqanundan. O'qib qoldim TikTokda. O'sha sinus 30, sinus 40 va sinus 60 ga teng. Aha. Shu uchburchakning turini aniqlang degan. Ha. Uchburchakning turi bo'lsa qarang, mana bu narsa 1 taqsim 2 ga teng. Mana ilzosida 3 taqsim 2 ga teng. Mana shu shuni ikkalasini oralig'ida bo'ladi. Ilzosida 45 nimaga teng? Taxminan ilzosida 2 taqsim 2-ku. Buni kvadrati 1 taqsim 4. Buni kvadrati taxminan 2 taqsim 4. 3 taqsim 4 bo'ladimi? O'zi bundan kichkinaku bu. Ilzosi 2 taqsim 2 dan kichkina bo'ladi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. 45 gradusi ilzosi 2 taqsim 2 ga teng. Bu teng bo'ladi 3 taqsim 4 gami? Buni kvadratidan kichkina bo'lgani uchun bu o'tmas burchaklik bo'ladi. A kvadrat plus b kvadrat c kvadratdan kichkina kosinuslar termasi kelib chiqdi. Ha, o'sha o'sha. Men unaqa usul deyishmadim-da. Mana sinus 30 kvadrat, sinus kvadrat 30 plus sinus kvadrat 40 bu kichkina bo'ladi. Sinus kvadrat ya kvadratida son kichiklashib ketadi. Mana kichkina bo'ladi, yo'qmi? Shuni tekshirish kerak. Sinus kvadrat 60 dan. Demak, bu nimaga teng? Mana shu holatni tekshirishimiz kerak. Mana 1 taqsim 4 plus 40 degani deylik 45 desam, ilz ostida 2 taqsim 2 bo'lsa, 2 taqsim 4. Bu ham agar mana 45 gradus bo'lganda deylik. 45 gradus bo'lsa, bu teng bo'ladi. 2 taqsim teng bo'lar ekan 3 taqsim 4. Bu yerda bular teng bo'lib qolar ekan. Yo'q, sinus kvadrat 60 gradusmi? Nimami? Sinus 60 gradus bor-ku? Aha. Shuni kosinusga almashtirib chap tomonga o'tkazsak, sinus kvadrat ayrilgan kosinus kvadrat, masalan, kosinus ikkilanganini beradi. Shunga ko'ra qandaydir olib kelsak bo'lmasmi-ki, masalan, sinus kvadrat 40 gradusni taqqoslash mumkin. Tenglik bo'lib qoladi-da hozir. Tenglik. Tenglik deganman. Yo'q. Kosinus 30 ga kelsa, mana qarang, mana sinus juda bo'lmasa sinus 30 gradusmi? Tenglikni mana tenglik belgisini o'rniga boshqa bir belgi qo'ysak yaxshiroq bo'lardi. Shuni o'ng tomoniga o'tkazsak, kosinus 60 gradus qilib. Ha, mana buni kosinus 60 qilsam, kosinus 120 bo'lib qoladimi? Sinus 40 bilan, to'g'ri. Mana shu usul yaxshi ekan. Shu usul qulayroq ekan. Demak, bizga taqqoslash oson-da. Ha. Mana sinus 60 kosinus 60 va kosinus 50 deb turamiz yoki sinus 40 deb turaveramiz. Kosinus 50 deb turaveraylik. Kosinus 40, 50. Hammasini kosinus ko'rib oldim. Endi buni kvadratidan, buni kvadratini endi kosinus xo'p, sinus kvadrat 60 plus kosinus kvadrat 50 teng deb turaylik. Boshqa biron bir belgi qo'ying. Na, qo'ying. Yulduzchami?
Bular farqi yo'q mana. Mamet kosinus kvadrat 60. Buni bu yerga olib otsam kosinus kosinus 120 turadi. Kosinus 120. Ne kosinus 120 qayerdan olib keldi? Kosinus kvadrat 50. 60 katta ku, eng kattasi. Degan kosinus 60 ga tengladik. Sinus sinus 40. Endi mana manfiy sonmi? Kosinus 120 bu manfiy son. Manfiy son. Kichkina. Yo kvadrat ku bu. Yo mana kvadrat yo'q qoladi, ikkilansa. Hozir sal chalkashtirdik-da. Qarang, hozir biz bilamiz-ku, sinus 60 eng kattasligini, to'g'rimi? Ha, sinus 60 eng kattasi. O'sha boyagi yulduzchani o'ng tomonda turish kerak edi-da. O'shini taqqoslashimiz osonroq bo'lardi. Mana bir yoqda turibdi mana. Yo'q, sinus 60 gradus eng katta, to'g'rimi? Uchala tomonning eng kattasi sinus 60 gradus. Ha. O'shaning uchun sinus kvadrat 60 gradus yulduzcha. En, yulduzcha kosinus kvadrat 60 gradus qo'shilgan kosinus kvadrat 50 gradus. Mana shu holda bo'lish kerak demoqchiman-da. To'g'ri. Ikkita kichik tomon yig'indisiga ko'ra uchinchisi taqqoslanadi. Mana botga olsak, buni bir botga olib otsam, yana manfiy manfiy bo'ladi, kosinus 120. Minus kosinus 120. Ha, bundan qilsak mana minus kosinus 120 yulduzcha kosinus kvadrat 50. Hop, 50 gradusda yulduzni 2 taqsim 2 dan kichkina ma'lumimiz 60 gradus. Buni solishtirish qiyinda, lekin yo'q, solishtirish. Yo'q, solishtirish oson. Solishtirish oson. Birdan kichkina son bo'lgani uchun bular birdan kichkina son bo'lsa, biz kosinus 60 da kosinus 60 kosinus 1 taqsim 2. Yo'q, 1 taqsim 2 yulduzcha yulduzcha kosinus kvadrat 50 gradusni kichik yoki teng kosinus kvadrat 45 gradus deylik. Shunaqa bo'ladi. Xo'p, bu ildiz ostida 2 taqsim 2 ning kvadrati 2 taqsim 4. 2 taqsim 4. Kichkinaroq bo'ladi, to'ng tarafdagi demak. Bu kattaroq qoladi. Bu kattaroq bo'lsa, bu o'tmas ekan-da. O'tmas burchaklik. Qanday bilishni? Qarang, shu yerda hozir mana 2 taqsim 4 yozdingiz-ku. Aha. O'shaning uchun o'sha yerga hozir boshqalarga tushunarli bo'lish uchun kosinus kvadrat 50 gradus. Ayo, o'shani shunaqa qildik, tushunmishgandir. Ayo, birdan yozib qo'yganingizga savol tug'il shekil demoqchiman-da. Ha, o'sha yerga yozib qo'ying. Kosinus. Lekin bitta narsani hisobga olish kerakki, kvadratda bor-ku. Kvadrat o'ynatib yuboradi-da. Yo, lekin birinchi chorakning o'zida bo'lgandan keyin. Masalan, qarang-da, 1 taqsim 3 bu 1 taqsim 2. Aha. Agar musbat darajaga oshirilsa, kattasi kattaligicha, kichigi kichikligicha qoladi. Lekin kosinus qo'ysak bo'lar ekan-da. Mana anaqa aylantirmasdan behol ishlatib chiqar ekan, qaranglar. Mana sinus kvadrat sinus 30 bilamiz-ku taxminan nechiligini. 1 taqsim 2. Kvadrat 1 taqsim 4 plus buni kvadrati taxminan ildizost 2 taqsim 2 dan 2 dan kichikroq. Ha, 1 taqsim 2 dan 1 taqsim 1 9 deylik shuni taxminan. 2 yo 1. Ma'muniki ildizost 3 taqsim 2 ku 3 taqsim 4 bo'ladi. Buni yig'indisi taxminan 2 deganimizda ham ildizost 2 taqsim 2 bo'lganda ham deylik. 2 taqsim 4 bo'lganda bunga teng bo'ladi, bundan kichkina bo'lgani uchun bu katta bo'lib qoladi, o'shaning uchun o'tmas.
mana shu usul eng to'g'ri qulayroq shu ekanmiz. Shuni kosinusga tayinlamasini topsa bo'ladimi? O'tmas ekan bu, o'tmas burchakni. Ya'ni sinus kvadrati 1 taqsim 4. Mana buni 45 dan kichkina 45 ga teng deb olsam 1 taqsim 4 bo'ladi, 2 taqsim 4. Bu kichkina bo'ladi. Aniq kichkina bo'ladi 3 taqsim 4 dan. Mana kvadrat 3 taqsim 4. Bu ham nima bo'ladi? Bundan kichkina bo'lgani uchun bu alfa katta 90 gradus bo'ladi. O'tmas burchakli bu aniq. To'g'ri to'rt burchakning tomonlari A va B'ga teng. Nimaga? A va B. Uning burchaklarining bisektrisalari kesishib kvadrat hosil qildi. Kvadrat hosil qildi. Aha. Shu kvadratning diagonali uzunligini toping. Ha, bu mana B dedik-ku. Mana 2 A bo'ladi, 2 B bo'lib qoladi bu. Nega? Chunki agar asosi yon tomonidan 2 marta katta bo'lsa, bisektrisalari bitta nuqtada kesishadi. Yo'q, menimcha bunday deb o'ylamaymiz. Ya, aniq shunaqa bo'ladi. Kesib o'tib ketmayapti. Yo'q, qarang, bisektrisalar ana tomonda kesishadi deb aytilmaganda. Endi o'sha shartini aytish kerak, lekin men shunaqa tushundim hozir birinchi o'qiganimda. Misol uchun ma'mundan bo'lib qolgan bo'lishi ham mumkin, deylik. Ha, o'shani, o'shani. Kichkina bo'lib qoladi endi unda. Kesishib deganda. Ma'mundan bo'lib qolishi ham mumkin-da. Ha, shunday, shunday. Bunga shart bermaganda. Yana qo'shimcha kerak bunga. Yo'q, bo'ldi shular. Mana shu 4-4 burchakning tomonlari A va B'ga teng. Uning burchaklarining bisektrisalari kesib kvadrat hosil qildi. Shu kvadratning diagonal uzunligini toping. Mana x x kvadrat diagonali bo'lsa x izosi 2 x topasan bo'ldi. Xo'p, Mamet 45 gradus. To'g'rimi? Mamet ham 45 bo'ladi. Bundoq. Ana endi. Xo'p, bot 45 bo'lgandan keyin Mamet 90 gradus, 90 hammasi 90 gradus bo'lgandan keyin bular uch burchakni nima qilyapti? Teng deylik, o'xshashlikdan topsam, mana teng 3 ko'p bo'lyapti-da, 3 burchak. Men ham fikr bildirsam maylimi? Albatta. Mana chap tomondagi 3 burchak bor-ku. Aha. O'shani o'rtasidan kvadratning eng yaqin uchini tutashtiringda. AD ning AD'ni o'rtasini AD'ni o'rtasini 3 ga chiqaringda 3 ga. Mana 10 ga siljiting 10 ga. Kvadratchaga yetguncha o'sha yergacha. Qarang, shunday yuqorida hosil bo'lgan 3 burchak anqrog'i mana shu chiziq AD mana bu pastdagining o'rta chizig'i bo'lyapti. Ya'ni agar pastini A desak, A ning yarimi bo'lyapti. Mana to'g'ri, to'g'ri. Lekin A ning yarimi. Asos A ni A taqsim 4 mi? Men xato qildim, uzr. Lekin xato qildim. Ha, Mamet umumiy A da bo'tmasdi. O'shaning uchun hozir mumkin o'xshash. Lekin qarang, shu joyni masalan mana shuni o'zini qandaydir masalan T deb belgilaylik-da, T. Ha, mana Y bu. Aha. Endi o'ng tomondagi uchburchak ham Y. O'ng tomondagisi ham o'ng tomondagisi ham Y. O'rtada shu ikkalasini tutashtirsak, 2 izosi Y. O'rtada kvadratning diagonali 2 izosi Y. Uzr. 2 izosida X bo'ladi. X izosida 2 bo'ladi bu. Ha, bunicha o'xshashlikdan topish kerak. O'xshashlikni ishlatish kerak. Hozir bo'tdi.
Bu B minus A'ga teng bo'lmaymi? Chizmadan ko'rinyapti, ko'rdingmi? Yo, yana nimadir berish kerak ekan baribir. Mana paralel bo'lib qolganiga aytibman-da. X izos 2 bilan B minus A 45 dan yon taraf teng bo'lib qolar ekan, tepa taraf bilan. B minus A nar tarafga o'tadi, keyin paralel bo'lib qolyapti. Hop, deylik, qami tomonni x deymiz. X deymiz. Bu B. Yo B. Hop. Mamet, Mamet X deylik, Mametni Y deylik. Mamet ham Y bo'ladi. Mamet Y'ni B minus X bo'ladi. B teng X plus Y. A teng x plus 2y. Mamet ham x plus y ga teng. Chunki teng yo'ldi-da bu. Mamet y. Mamet ham y. Hop, ana endi. Nimalar bor bizda? Hop. Mamet x plus y'ni yarma. Mamet ham x plus y'ni yarma. Hop. A diagonal mamet tengdi. Mana Mametda d desam diagonal teng bo'ladi. X plus 2y'dan ayirib tashlaymiz. X plus y'ni. Y'ni ko'rsatgan teng bo'lib qoldimi deganini? To'g'rimi? Buni ishlasam hozir. Ha, o'z parallelogram xossasidan shu narsa kelib chiqib qoldi-ku, biz aylantirib yuribmiz, qarang. D y ga parallel-ku, parallelogram bo'lib qoldi-ku o'zi. D y'ga paralel. Bu y o'ziga teng bo'ladi, to'g'ri. D teng y'ga, Mamet y bo'ladi. Hop, endi y'ni topib olishimiz kerak. A da orqali ifodalasam, y'ga x yo'qotib yuborsam, ayro desam, mana y teng deyman A minus B ga. Osongina chiqarkan. B A minus B da. Bo'ldi. Shunday ekan. Mana modulda bo'lish kerak-da. Chunki A bilan B qaysi bir kattalik aytilmagan bo'lsa, masalan, bermagan bo'lsa modulda bo'ladi. Bo'lmasa osonlik, faqat ozgina o'ylantirar ekan. Mana men diagonal parallelmi, o'sha parallel emasmi, o'shanga o'ylanib qoldim-da men. Asos bo'ladi bu, ana. Aha, tushundim. Rahmat. Chunki bu teng yo'lli bo'lgandan keyin o'xshashlikdan bu bunga parallel bo'lib qoladi. Yaxshi savollar, lekin nisbatan oldingi kunga qaraganda 2 barobar qiyin savollar. Bu 2-chi daraja emasmi? 2-chi daraja emasmi? 3-chi, 2-chi daraja emasmi? 2-chi daraja. 2-chi darajalar ko'p, lekin bu hozir oldingi safar bitta yoki ikkita tushyapti. Emasmi? 3-chi, 4-chi daraja bu. Qo'l darajasini qanday bilyapsiz? Nechta daraja bo'ladi o'zi?
Endi bu o'qit bilan keladi. Savolni bitta qaraganda nechinchi darajali savolni bilib olish uchun nechta bilim talab qilinadi-da yetish uchun? Yetish uchun misol uchun menmi birinchi darajali misol? Chunki bitta ish bilan hal bo'lib ketib qoladi. Menmi ikkinchi darajali misol mana. Menmi 2 yoki 3-chi darajali, 2-chi darajali misol desak ham bo'ladi. 3ga ham tortadi ozgina. Mana aniq 3dan past emas. 3 yoki 4-chi daraja. 3 emas, 4 bo'lsa kerak, 4-chi daraja misol. Mana 2-chi darajali misol. Mana 2-chi darajali misol. Bu ham 2-chi darajali misol. Chunki bitta bilish uchun biz ancha bilimni ishga solamiz deb o'tgan. Menda bitta ana savol bor edi, bitta mavzudan. Ana natural sonlar tushunchasi bormi, musbat sonlar? O'shanda a si teng 15, ana shuni top dedi-yu, a b sini top dedi. Ana shunaqa sonlarni tushunmayapman men. O'shani qanaqa usullar bor yechishdi? Mana a b teng 20 deyapti. b s teng deyapti deylik 72. Bo'lsa a b s ni so'rat, ko'paytmasini. Agar a b s tegishli natural son deydi. Tushunarli? Agar bizdan eng kattasini so'rasa, ikkalasida borisi qaysi? B. C. B. Mana ikkalasida bori B. Ana endi agar bizdan ma'muni eng katta qiymatini so'rasa, eng kichigini olishimiz kerak B ni. Agar eng kichigini so'rasa, eng kattasini olishimiz kerak. Tushunarli? B olish mumkin bo'lgan sonlarni. Demak, B ikkalasida eng kichigi necha bo'la oladi? 1. 4. B eng kichigini natural olsam 1 bo'la oladi. Tushunarli? A 20 bo'ladi shunda, C 72 bo'ladi. Ana endi ko'paytmasini oladigan bo'lsak, eng katta A bo'lsaga erishamiz. Ana endi bizdan eng katta qiymatini so'rasa, B'ni eng kichik qiymatini so'rasa, B'ni eng katta qiymatini ola olaman. B ikkalasida nechiga bo'linadigan son? 4 ga bo'linadigan sonmi? Boshqa songa bo'lina olmaydi, natural songa. Ikkalasi eng katta e kubi necha? 72 bilan 20 ning e kubi 4. 4. E kubini topsam, mana bu 4 bo'lsa, a ham 5 bo'ladi. Bu 4 bo'lsa, bu necha bo'ladi? 4 ga bo'lsa 18. Ana endi ko'paytmasini olsam minimumga erishadi. Xullas, ikkalasida borini minimumini olsam bu maksimumga erishadi. Ikkalasida borini maksimumini olsam bu minimumga erishadi. Shunda sabab bormi? Nimadan kelib chiqqan? Nima bormi? Sababi nima uchun? Aynan o'shunda bo'lgan olmaydi. Ikkalasida borini kichkina qiymatini olsam, qolgani maksimumga erishadi. Bitta son minimum, ikkita son maksimumga erishayotgan uchun u maksimumga erishadi. Ana endi ikkalasini minimumini, ikkalasida borini endi men minimumini olsam, qolgan ikkita son maksimumga erishadi. O'shaning uchun bu maksimumga erishadi. Endi ikkalasida borini maksimumini olsam, bitta son maksimumga, ikkita son minimumga erishayotgan uchun u sonlar minimumga. Ya'ni bittasi minimum, ikkitasi maksimum yoki ikkitasi minimum, bittasi maksimum. Shunga asoslanadi. Hosila olsa ham chiqadi bu. Yana bitta savol bor edi. Shuni aytyapsiz-ku, agar kvadrat bo'lsa-chi? Teng bo'lsa eng baland bo'ladi. Agar kvadrat tushib qolsa-da, BC teng 8, misol uchun 64 deb qo'ysa, eng katta qiymat 8 bo'lishi kerak, to'g'rimi kelasizmi? Teng bo'lishi kerak, to'g'rimi? Masalan, A1 teng 8. Agar kvadrat bo'lib qolsa. A kvadrat bo'lib qoladigan bo'lsa, ikkalasi ham teng bo'lishi kerak, maksimal bo'lishi uchun. Yo'q. Agar masalan, ikkita sonni o'zini beryapti, misol uchun a b teng 64 bo'lsa, nimani so'rayapti? A plus b ning eng katta qiymatinimi? Yana bitta berilsa-da, b s teng, misol uchun, nima, yana bitta 25 kvadrat desa, misol uchun. Bunaqa bo'la olmaydi. A b sini maksimum. Ha, bo'la olsa, endi ikkalasida e kubi necha? 1. Bira, B majbur 1 bo'lishi kerak. Boshqa son bo'la olmaydi. Chunki 2 ni olsa, mana 2 ga bo'linadigan son emas. Boshqa son emas-da, bular o'zaro tub son bo'lib qolgani uchun B majbur 1 ga, A majbur 64 ga,
Bittasi majbur 25 ga. Boshqa son ola olmaydi. Bu yerda bitta tanlovi bor, boshqa tanlovi yo'q. O'sha BS 256 ga teng bo'lsa o'zgarib ketadi. Ha, o'zgarib ketadi. Masalan 256 bo'lsa, deylik, buni e kubi necha? 64. 64 o'zi. To'g'rimi? Mhm. 64 b teng 64 bo'ladi. Bular minimumga erishsa yoki b teng 1 bo'ladi. Mana buni tushuntirsak bo'lmaydimi? Masalan, a b c ni o'z turibdi ko'paytma holda. Mhm. Birinchi ikkitasini olyapmiz. A b ko'paytma o'zi necha tengligi ma'lum. Mhm. C eng kattaga erishish uchun uni oldidagi ko'paytirilgan son 1 bo'lish kerak. Shuni deb tushuntirib qo'ysa bo'lmaydimi? Endi 1 bo'lsa, mana ham o'zgarib ketdi. Ha. Shuna qilsa ham bo'ladi. Faqatgina men bolalarga qanaq tushuntiraman? Mana ikkita tenglik berdi. Agar men buni maksimumini so'rasa, maksimumini so'rasa, deylik, ikkalasida borini minimumini ol. Agar minimumini so'rasa, ikkalasida borini maksimumini olgin derdik. Lekin bu ham yaxshi ekan. Masalan, A va eng katta qiymati o'zi mana 20. Har qanaqasiga C ga ko'paytirganda maksimumga erish uchun demesa 72 ga teng bo'lish kerak. Minimumga erishsa C teng 1 bo'lish kerak. Ha. Shu haqda mavzu bormi? O'tilganmi? O'tiladimi shu haqda mavzu? Shu haqda mavzu bormi? Hech ko'rmaganmanda bu. Ha, men dars qilganman, natural sonlarda bu mavzuni tushuntirib o'tganman. Bu anunda o'tiladi. Tengsizliklarni isbotlashda o'tiladi odatda. Lekin bugun nisbatan qiyin savollar chiqqan, nisbatan qiyinroq. Oldingi kunga qaraganda. Assalomu alaykum. Ustoz, ertaga oxirgi kunmi, imtihonmi? Ertaga oxirgi kun. Ha, ikkisi menada tugaydi ertaga. Mana 24-da bilamiz-da, kirdi kirmaganligini, to'g'rimi? Ha, 17-dan mandan chiqishi boshlaydi, 24-da aniq bo'ladi. Rahmat. Ertaga bundan ham qiyin savol tushishi mumkinmi? Erta bo'lsa, tong otsin, hammasini ko'ramiz, xudo xolasa. Mana shu mavzuni kanalingizga tashlab qo'yolasizmi, agar topolsangiz? Videosi. Ya, YouTube'da bor, xudo xolasa tashlab qo'yin, lekin oxirgi nima deydi? 3 kunlikni, 4 kunlikni prognoz qilsam, savollar kuchi sal qiyinlashyapti. Sal qiyinlashyapti nisbatan. Lekin bugun ertalab juda oson savollar tushgan. Yo'q, bu misollarni men bitta variantga tushgan 20 ta savolni ko'rdim. Juda kulgili savollar berganda. Bu misollarni men imtihon olmagan yo'q. Ha, imtihon savollari emasmi mana bular? Yo'q. Ha, voy boshqa kitob. Ha, unda yaxshi, xudoga shukr. Bolalar ertaga qiynalib qolardi unda. Men chiqaman, o'tirdim. Bitta masala bor edi. Ha, bo'ldi. Kimdirlar hozir chuqur nafas oldi hozir, xudoga shukr. Chunki bunaqa bo'lishi mumkin emas, men masalan, to'qim bo'lib qoldi-da, dedim-ku, saviyasi. Bu savollar bersa bundoq bo'lib qolgan bo'ladi-da, bu atidan qilingani ko'rinib qotgandek g'alati tuyulyapti-da, shuning uchun juda qiyin chiqdi nisbatan dedim. Agar bu bular bo'lmasa, xudoga shukr, undan yaxshi. Bolalar yaxshi yetib chiqishadi undan ertaga. Sizda o'zida ham bormi ustoz bugun tushgan testlar? Ha, bu kanalga tashab qo'ydim 20 tacha savollar. Qarab qo'yinglar, yozilgan hammasi, unda qiyin narsani o'zi yo'q. Juda kulgili 4 ta 5 ta padarka savol berdi. Bitta masala bor edi-da. Bitta masala bor edi. Eshitaman. Mana bu ehtimollikka doir DTM 2019 dan
Hasan Husan deyapti ve onların 3 nafar ortakları orasından ihtiyori tanlangan 3 kişinin orasından Hasan ve Husan bölüşe ihtimalligini toping deyapti. Qara. İkita odam tanlab oldingiz. Hasan Husan tanlandi 3-chi odamga. Nechta odam nomzod? Nechta odam qoldi? 5-ta odamdan Hasan Husan chiqib ketdi, 3-ta o'rtoq qoladimi? Mana 5-ta odamdan Hasan Husanni alohida ajratib qo'ydik-da. 2-ta. 2-chi sherigini 3-ta odamdan bitta tanlaymiz, 3-ta ekan. 1/3 ekan. Ya 1/3 emas. Bu 3-ta holatda yuzaga kelar ekan. Endi es 5'ten 3 deyimiz. Maksimum holat 10 ekan. 3/10 ekan. Hasan va Husandan bitta gruppada bo'lib qolish ehtimoli. Qaytadan aytaymiz. 5'tadan 3'tasini tanlab oldingiz-a? Mana, o'zi maksimum holat 5'ten 3 bo'ladi. Maksimum holat, to'g'rimi? Istalgan 5'tadan 3'tani tanlab olasiz. Endi Hasan Husan tanlanib qoldi desa, es 3'ten 1 bo'lib qoladi. Qolgan odamni tanlanish ehtimoli bu 3/10 ga teng. Assalomu alaykum ustoz, menda ham bitta savol bor edi. Maylim bersam. Y barobar minus x plus 1. Y barobar minus x plus 1. Aha. Va y barobar x kvadrat minus 5x plus 6. Funksiyalarning grafiklari orasidagi eng qisqa masofani toping degan. Ha, yaxshi. Mana bundan hosil olasizda. Mana bunga paralel qilib kasini tenglab olsangiz, misol uchun men tushuntirib beraman. Mana bunda funksiya bo'lsa, deylik bu mana bunda bo'ladi. Bunda bo'ladi. Bittasi k mana bunaqa bo'ladi. Deylik. Tushunarli? Mashinadan mashinagacha bo'lgan eng qisqa masofa degani, bunga bu kasi paralel bo'lgan, bundoq. Urinma o'tkazish kerak. Urinmasin tuzib olsak. Bundoq urinmasin tuzib olsak. Ikki to'g'ri chiziq orasidagi masofani topib qo'ysak chiqadi. Tushunarli? Buni urinmasa, kasi mana bunga teng bo'lishi kerak. Kasi bunga teng bo'lishi y hosila teng deyman 2x minus 5. To'g'rimi? Bunga qanaqa qiymat qo'ysam, buni kasi teng nimaga? Minus 1ga. Buni ham teng deyishim kerak minus 1ga. Demak 2x ni ol. Minus 5 teng deysiz minus 1ga. Bu yoqqa olib olsam x nolim teng ekan 2ga. To'g'rimi? 2da o'tkazilgan urinma 2da o'tkazilgan urinma manga paralel bo'lar ekan. Ana endi 2 ga o'tkazilgan urinmani tenglamasam tuzib olsam, demak, bu minus bo'ldi. X minus 2. Endi 2 ni olib borib qo'ysam, y nolim kelib chiqadi. 4, 10. Mana ham 2 ni qo'ysam, 4, 10, 10 dan 0 ekan. Mana shu narsa buni tenglamasi bo'ladi. Endi y 1 emas teng ekan, y 2 emas teng ekan. Y 2 teng ekan, minus x plus 2 degan mashinadan mashinagacha bo'lgan nima? Bundan mashinagacha bo'lgan masofani topib qo'yasiz. 2x minus 5 da. To'g'ri? Minus x plus 1 gacha bo'lgan masofani topib qo'yasiz. K'lari bir xil bo'lsa, oddiy formulasi bor. Tushundingizmi? Ha, tushundim. Menda savol bor edi. Aha. Imtihonniki emas lekin. Parallelogramning o'tkir burchagi 60 gradus. Diagonallarni kvadratlarining nisbati esa 19.7. Xo'p. 19.7 kabi nisbatda bo'lsa, parallelogramning tomonlari nisbati topilsin. Ha, qarangda. Bundoq qilsak, mana A B bo'ladimi? B. To'g'rimi? A B bo'ladi. B
Mana D2 deylik. D2 bo'lsa A kvadrat plus B kvadrat minus 2AB minus AB kosinus alfa teng D2'nin kvadratı. Doğru mu? Şimdi bundan sonra tortadigan bo'lsak Ahmet 120 gradus bo'lib qoladi. A kvadrat plus B kvadrat plus AB kosinus alfa yo'q o'sha yerda. Kosinus alfani o'rniga qo'yib yubordim. Teng D2'nin kvadratı bu teng D1'nin kvadratı. Tushunali, bu taqsim bu teng ekan mana bu yerda. A kvadrat plus B kvadrat plus AB taqsim A kvadrat plus B kvadrat minus AB teng 19 taqsim 7 deydi. Buni bo'tga buni bo'tga ko'paytirib olsa javobi kelib chiqadi. 19 A kvadrat plus 19 B kvadrat minus 19 AB teng 7 A kvadrat plus 7 B kvadrat plus 7 AB. Bu yoqqa o'tamiz. Demak 12 A kvadrat hop minus 26 AB va minus 12 B kvadrat. Yani ko'paytiruvchilarga ajratsam 12 A A desam buni 4 ga 3 desam to'g'ri kelmaydi. 6 ga 2 desam-chi buni 6 ga 2 deyman. Hop buni 4 ga 3 desam 18 8. Hop 12 ga 2 desam-chi 24 bo'lmadi bu farqda. Hop 2 ga qisqarib ketdi. Ya 2 ga bo'lib olaylik. 2 ga qisqaray. To'g'ri. 6 a kvadrat minus 13 ab minus 6 b kvadrat. Ana endi buni 3 yetdi. B kvadratga bo'lib oldim-da. Tomonlarni nisbati. 6 b kvadrat plus bo'lmaydimi? Mana bo'ldi bu chiqadi qaraydi. 6 a ga a. Bu 3 ga 2 desam 18 13 yo'q 2 ga 3 ga 2 deymiz 2 ga 3 ham 13 chiqar faqat bittasi plus bo'lish kerakda bu 6 b kvadrat ishorasi plusdan bo'lmaydimi bu yerda obodda o'sha plus bo'lsa ana endi to'g'ri bo'ladi mana bundan bundoq bo'lsa nisbatda nisbat 2 taqsim 3 ga 3 taqsim 2 taqsim 3 ekanda 3 taqsim 2 bilan 2 taqsim 3 chiqdi demanda. Lekin qaysi bir tanlash bilmayapman. Biz A deb pastini oldikmi? Ikkalasi ham yo'q, 3 taqsim 2 bor edi javobda. Menda ikkalasi ham chiqdi. 3 taqsim 2 degan javob to'g'ri. Biz qaysi biri kattaligini bilmaymiz-da bu yerda. A taqsim 1 teng bo'ladi 3 taqsim 2. A ikkalasi ham bo'ladi-da, to'g'rimi? Ha, chunki biz qaysi A bo'ligini bilmaymiz-da. Masalan, Mamitni A ga ko'chirib qo'ysam, bu B bo'lib qoladi. Bu B bo'lsa, masalan, bu A bo'lsa, bu B. Shuncha nisbati qaysi tomonda bo'lishiga qarab 2 taqsim 3 yoki 3 taqsim 2 bo'laveradi. Katta A B dan katta deb qo'yganda u boshqa bo'lardi, misol uchun. A B dan katta bo'lsa 3 taqsim 2 bo'lardi. Yoki B A dan katta bo'lsa teskari. Javob ikkalasini bermaydi hech qachon. Aha. Rahmat. Xo'p. Rahmat buni yaxshi savollar ekan, miyani ishlatadigan. Bormi yana savol? Menda bor yana. Aha. Bitta bor edi yana. ABCD paralelogramning aha. C uchidan AB va AD tomonlarini kesmaydigan L to'ri chiziq o'tkazilgan. Siz qaysi burchak ekan, farqi yo'qmi? Aytilmaymi? Tamam, C uchidan deyilgan bo'ldi.
Ana A, B, C, D. C uchidan. Uchidan A, B va A da tomonlarni kesmaydigan L to'g'ri chiziq o'tkazilgan. A va D nuqtalaridan shu L chiziqqacha bo'lgan masofalar mos ravishda A dan L gacha D1, D dan L gacha esa D2 ga teng ekan. D1 D2 dan katta deyilgan. Mamun nom ekan. Taxmina C L mundoq kelgan. Mana. C L. Hop, bizaga beryapti. Mamet. Endi mundoq hozir diagonalga o'xshab qoladi bu. Sal mundoq o'chiraylik. C L. Hop, deylik Mamet. D1. Mamet. D2. Hop. D1 D2'den katta deyilgan B nuqtadan L gacha bo'lgan masofani toping deyilgan. Mana X ga so'rayapti dedi, to'g'rimi? Aha, o'sha. Ne anlamadır formülası nasıl gereğini? Sağ olun, kaç tarafı orası mı? Ha. Karlı gram. C3'den el geçiyor. El nokta gel. A ve D'den bölgen masafalar D1, D2 bölgesi. D1, D2'den kattıyken B'den el geçiyor bölgen masafa. Üçüncü soru. Dördüncü soru yaptı mı? Mamana so'rayapti, ikkisi so'rayapti. Qizildagisi berilmaganmi? Yo'q-da. CL deb bergan bo'ldi. Nima ma'lumot yo'q boshqa. Mana kesmay degani chiziqda kesma bo'lib to'xtab qoldi desa deb chizsa ham bo'ladimi? Mana AB ga borib kesib o'tmaydigan qilib to'xtab qolgan deb. Yo'q, to'xtagan joyi AB da deb. Endi to'g'ri kesmasa ham Mametga chopib kesa, endi savol har xil tushunish mumkin. Misol uchun men Mametga bundan tortib olishim mumkin CL'da. Savolni aniqlashtirish kerak-da, Mametga tortib olishim mumkin, ikkalasini kesmaydi. Mametga tortib olishim mumkin. Lekin bu masofalar teng bo'lmaydi. O'shancha o'rta tortib bo'lmaydi. Aynan shunaqa qilib berilgan ekanda bu ikkitalik savol ekan. Kamchiligi bo'lsa kerak qo'shimcha ma'lumot. Chunki L qat'iy tushsini aniq aytmayapti-da. Boshqa savollar yo'qmi? Bu L nuqtagachami? Hasanxo'ja aka. Mayli, buni keyin ko'ramiz. Hozir imtihonga harakat qilaylik. Bu savollarni yangi o'quv yiliga xudo xolasa qaraymiz. Minda bor. Minda savoli bor. Minda bor edi, aytaveringmi? Aha, bemalol. ABC uch burchakning uchlaridan tekislikgacha bo'lgan masofalar 2, 2 yarim, 4 yarim. Medianalar kesishgan nuqtadan tekislikgacha bo'lgan masofa toping. 2, 2 yarım, 4 yarım mı? Medianalar kesişik noktasından x dikkatçe bulgen masrafı. Medianalar kesişik noktası bulsa. Anam, Farid. Üçelersen koşup üçge bulup koysam cevap çıkıyordu. Kalit bo'yicha. Ha, shunaqa bo'lish kerak. Bu formulani ko'rgan edim, ha. Buni bunga qo'shib, qayerdan kelib chiqqan o'sha formulani tushunmayapman-da men. Uni keltirib chiqarish, hop, 2 ga 1 nisbatda bo'linishida, Mamet deylik x bo'lsa, Mamet 2x. Hop. X
2 ve 2 yarımını ortasından düşkanı ne top olamız birinci? Bazı formüllerini yok, şunçak kilitirip çıkarayalık bunu. Şunçak kilitirip çıkarsak buladık formülasız. Bazar. Aytsam mayli mı? Aha. Hop, hazır x deyip belgilegenizni, mana bu 2 ve 2 yarımın orasidagi nuqtasidan balandlik tushursak, tekislikka. İkilasının yığınısının yarımı boladı. İki şuna ve iki yarımı yarımı boladı. Şuna mı? Şimdi bana bu 2x ve x'den şunca ki kesme çürdük deyip tasavvur kılıp şuna yondan bir çizinle trap etse çizilip boladı. Ahmet gama? Yok yok yok. Hoş x'den bana tek çürüp olayım birinci. X'ni. Aha. Şimdi bana şunu ve 4 yarımını trap etse şaklı da Allah'ta çizinle yana. Şu joyni o'zida qarasangiz mana x dan endi 4 1/2 ga perpendikulyar o'tkazsak. Avval chindan nima deb aytgan edi? O'zi mana buni tushunizmi necha bo'lishini? 2. Yo'q, bu mana qara 2 bu 2 1/2 ku, mana mediana bo'lgani uchun teng bo'ladi-ku. Mhm. Teng bo'lsa o'rt yig'indisini yarmi bo'ladi bu. Yig'indisi 4 1/2 mi, 4 1/2 mi yarmi 2.25 bu. Endi bula aytayotganlar, mana bunday trapetsiya qilib chizib olsangiz, qara. Bunday o'xtirib, mana mana Mamet, Mametda. Mamet 2.25. Mamet 4 1/2. Tushunali? Endi buningiz 2 ga 1 nisbatda tushyapti bundoq. Mametimizni so'rayapti bizga. Mamet x, Mamet 2x deb so'rayapti. Tushunali? Mametda ham bunday chizib olsangiz, siz do'st bo'lasiz. Ko'rsatyapsiz, ko'rmayapti. Ha, uzr, mana, mana, uzr. Endi qara. Bizda mana trapetsiyani yerga yotqizib chizib oldim. Mana tepasi 2.25, tepasi 4 1/2. Endi Mamet masofa x, Mamet 2x deb bergan. Mana chiziq yo'q bizda. Tushunali? Mana shuni so'rayapti bizdan hashda. Tushundingizmi? Tushundim, tushundim, rahmat. Endi Mamet tamini chiziq tortsam x x bo'ladimi bu? X x bo'ladi. Teng kamayib boradimi? Bundan buni ayiring. Turyanni 2 bundan buni ayirib 2 ga bo'lib olasiz. 2.25 ni yarmida. Ha, 1.25 dan kamayishni boshlaydi. Masalan, mana bu o'rtasi mana mana narsa. Shunaq kamayib bor, faras qiling, yarimdan kamayib borsa, bir xil kamayib boradi bu narsa. Chunki teng bo'lgandan keyin, mana 4 bo'lsa, mana 4 1/2 bo'lsa 4, 3 1/2, 3 bo'lib borish kerak. Lekin sizda 2.75 kelgan. Tushundingizmi? Bundan buni ayiringni 3 ga bo'ling, necha chiqadi? 3.25, 0.75 bo'ladimi? 0.75 ga ayiring. Mamatda necha bo'ladi? 3.75. Mamat 3 bo'ladi. Shundan kelib chiqqan. Tushundingizmi? Ha, tushundim, rahmat, sog' bo'ling. O'shancha medianalar, o'zi vektorlarda ham bunaqa narsalarda ham yig'indisini yarmi o'sha o'rta arifmetikadan olaverasiz-da. Testda tushgan savolmi? Yo'q, tushmagan bundan savol tushmaydi. Qaysidir boshqa testda ko'rishgan. Savol bor. Bor mi yana savol? Ha, bor, bor. Aha. BA va BD kesmalar B burchakning bir tomonidagi. BC va BE kesmalar esa ikkinchi tomonidagi kesmalar bo'lsin, deyapti. Qaysilar? BA va BD. Bitta tomondagi BC va BE narg tomon. BA va BD. BA BD. BC BE. Aha.
İkinci tomondagi kesmalar bo'lsin. Agar BA ni A dega nisbati 3 4 bo'lsa 3 taqsim 4. BA ni B dega nisbatimi? BA ni A dega nisbat. Aha, bo'ldi. Ha. BC teng 1.2 metr. BA esa 2.8 bo'lsa Aha. A si va DE to'g'richiqlar parallel bo'ladimi? Nisbatini bo'lishingiz kerak, parallel bo'lish uchun. Masalan, mana 7 mi? 7x mi? BA'dan uzunligi BA'dan uzunligi nimaga teng? BA'dan uzunligi 7x. 7x taqsim 3x. Mana mana 3x. Katta uchburchakning kichkina uchburchagiga o'xshash tomon parallel bo'lsa. Parallellik sharti bajarilsa parallel bo'ladi. Parallellik sharti bajarilmasa parallel bo'lmaydi. Kengligi 2.8 taqsim 1.2. Mana buni olib tashlasam butunlarini, umuman buni olib tashlasam 7 ga to'g'rimi parallel bo'lar ekan. Tushunarli? Aha, tushunarli. Xo'p, necha bo'ldi? Soat ham kech bo'lib qoldi. Ertaga imtihon kiradiganlar menimcha yo'q bo'ldi. Nasib qilsa, Xudo xohlasa, demak, bugun bu yilga onlayn darsimizni yakuniga yetkazdik. Alloh xayrli qilsin hammamizga. Xato kamchiliklar bilan o'tkazdik, nuqsonlar bo'ldi. Ko'nglimizdek o'tkaza olmadik. Ba'zi narsalarni yaxshi tushuntira olmadik. Buning uchun avvalambor sizlardan uzr so'raymiz. Insonmiz, insongarchilik yuzasidan xatodan xoli bo'lmaganmiz va mukammallikni da'vo qilmaganmiz. Shuning uchun qilingan ish bor joyda xato kamchiliklar bo'ldi. O'zimizda ham bildik, qayerlarda ko'p xato qilganimizni. Nasib keyingi yillarda shu xatolarni tuzatamiz. Ushbu sinovli kunda biz bilan birga bo'lganingiz uchun, vaqtingizni ajratmay, app ko'rganingiz uchun ayamasdan vaqtingizni, megabaytingizni, sabringizni ayamasdan birga chiroyli o'tkazganingiz uchun sizlarga ming tashakkur aytamiz. Alloh hammamizga shu ishlarni xayrli qilgan bo'lsin. Xolisona boshlagan ishlarimizni Alloh o'zi dargohida qabul qilsin. Sizlarning ilminglarni ziyoda qilsin, martabalaringizni undan-da yuqori qilsin. Olgan bilimlaringizni hammamizga xayrli, barakali, el-yurtga manfaat keladigan ilmlardan qilsin. Kelajakda sizlarni sohalarga yetakchi mutaxassis bo'lishingizlarga, umuman xalqqa, ummatga foydasi deb chiqqan yaxshi kadr bo'lishingizlarni shu bilimlar ozgina asbotsa ham bizaga maqsad shu. Maqsadimiz shu. Xudo xohlasa rasman bu yilga nima deydi? Imtihonlar ertaga o'z yakuniga yetadi va tahlillar ham o'z yakuniga yetdi. Nasibsa bitta yaxshi rezultat bitta endi bizada onlayn uchrashuvimizdan bitta webinar qoldi. Applikatsiya masalalariga tavsiyalar va o'qishga kirganlarga tavsiyalarni bitta qilib o'tkazamiz. Xudo xohlasa ularni ham chiroyli qilib o'tkazib olsak, bu yilni rasman yopuvdi e'lon qilsak bo'ladi. Tayyorgarlik yilini va keyingi yilda nasib qilsa, Xudo xohlasa, reja turimiz 25-dan boshlashi offlayn tizimida. Endi onlayndan ham o'ting, endi ba'zilarini, endi bir 10tadan oshdimi, esimda yo'q hozir. Onlayn dars o'ting degan takliflar bo'ldi, hozircha rejada yo'q. Agar talab bo'lsa, ya'ni bunaqa viloyatdan Toshkentga o'qishga sharoiti bo'lmagan, imkoniyati bo'lmagan va bizni darsimizni o'ziga ustoz deb qabul qilib, dars o'tinganlar bo'lsa, balki rejaga kiritarmiz, lekin hozircha rejada yo'q, talabga qarab ish qilamiz. Xo'p, kanal o'z faoliyatini davom ettiradi, foydali ma'lumotlar tashlab turiladi, chunki bu yildan yangi formatda ikkita yangi ishni boshlash reja qilganman. Demak, birinchisi har doimgidek abituriyentlik ketsa o'z holiga, ikkinchisidan milliy sertifikatga tayyorgarlik kursi boshlanadi, ochiladi degan. Bu bozor hali yangi, hech kim bu ishga shug'ullanmagan, biz ham shug'ullanmaganmiz.
hozir shu masalaning ichiga kirdik. Milliy sertifikat nima? Qanaqa savollar, qayerdan olinadi, savol turi nima bo'ladi? Nechi xil tipob bo'ladi? Qanaqa kimga necha ball berilsa ozod qilinadi? Shu masalalarni o'rganib chiqdik, deyarli tayyor. Endi savollarni tuzishga xudo xolasa reja qilibman. Demak, kanalning faoliyati endi faqat abituriyentlarga emas. Endi milliy sertifikat uchun ham materiallar tashlanadi. Milliy sertifikat uchun testlar o'tkazishga harakat qilamiz va kurs tayyorlov kursini ham o'tkazishga harakat qilamiz. Ikkinchisi SAT kursidan ham takliflar bo'lganicha boshlaymiz. Unga ham materiallar bor, to'plab qo'ydik. Nasib qilsa uni ham kanallarga berib yuboramiz. Ya'ni faqatgina bizning darsimizga kelganlarga emas, ularga berilayotgan ma'lumotlarni onlayn bemalol o'qiyman deganlarga kanalga tashlab boraveramiz. O'zligini sinab tekshirib boraverishda bo'ladi. Bu narsalarni ham reja qildik. Endi o'quvchilardan natijalarni yig'dik. Hali hech kimga tashlamadik. Xudo xohlasa ertaga oxirgi test o'tkazib olganimizdan keyin yig'ib qo'ydik o'sha qog'ozda olgan ballarni bo'yicha o'shalarni kanalda sekin-sekin bu yilgi faoliyatimizga yakuniy sifatda baho berishdan birin-ketin ma'lumotlarni beramiz va 27-dan keyin o'quvchilarning umumiy statistikasini berishga harakat qilamiz. Ya'ni o'qitgan o'quvchilarimiz olgan balli, kirgan institutda nechta budjet, nechta kontrakt, nechta matematikadan yetishdi, o'rtacha hisobot sifatida o'zimizda yilga yakuniga baho beramiz. Ya'ni o'zimga o'zim 3 qo'ysam kerak bu yil uchun, chunki ko'ngildagidek dars o'tolmadik. Ya'ni undan ko'proqiga imkoniyatimiz bo'lib turib, sal dangasalik qo'ydik va azgina nima deydi? Tempni ko'tara olmadik, ko'tarsa bo'lmagan holat edi, bilmadik. Balki inson faktori aralashgani uchun unaqa bo'lmaganmi? Nasib qilsa bu yil shu kamchiliklarni tuzatishga harakat qilamiz. Karantin masalasi balki yana qaytadan karantin joriy qilinar, joriy qilinmas, bilmaymiz, lekin bu narsaga tayyor turamiz. Mabodo agar ikkinchi to'lqin boshlanib, yana karantin cheklovlari boshlanib qolsa, 1 oyga, 2 oyga, balki 20 kun, necha kunga bilmaymiz. Onlayn kurslarni tashkil qilishga tayyor bo'lib turamiz. Agar shu narsaga ehtiyoj sezilib qolsa, xudo xolasa, bu narsani bir kun ham kechiktirmasdan o'sha kurslarni boshlashga harakat qilamiz. O'zim offlaynni kurslar juda ko'pchilik so'rab, qachon boshlaysiz? Xudo xolasa, mana ertaga oxir kunni yakunlab olsak, shu bilan 10 kuncha dam olish reja qilibman keyingi yil uchun. 10 kun dam olganimizdan keyin 25-mi, 26-dami kursni boshlash rejamizda bor. Osha 3ta faoliyat bo'yicha SAT, milliy sertifikat, milliy sertifikat va abituriyentlik bilan parallel ketadi va prezident aytadi, yana qo'shimcha narsalar bor. Shularni hozircha tayyorgarligini database, nima deydi? O'zimga materiallarni tayyorlab olishimga vaqt kerak. Uyda o'tirib dam olish deganda ham dars o'tish emas, ya'ni keyingi yil darsiga yangi qo'shimcha ma'lumotlarni tayyorlash nazarda tutilyapti. Shularni harakatini qilaman. Shuman, ertaga xudo xolasi bolalar oxirgi imtihonni chiqarib kuzatib olsak, keyin nasib qilsa yana mandatga chorada vaqt bo'ladi. Mandat chiqqandan keyin kim nima qatta hammasi maslahatini qilamiz va yangi o'quv yilini bismilloh deb boshlaymiz. Onlayn o'quvchilarga ham tavsiyalarimiz bor. Ularni kutib turishdi. Xudo xolasi mandat chiqib olsa, nasib qilsa ularga oxirgi webinar va bu yil uchun rahmat deb xayrlashib, rasmiy xayrlashib, yopib, keyingi o'quv yilini ochishimiz kerak bo'ladi. Chunki keyingi o'quv yililarga 2 oy ular yutqazish bo'ldi. Chunki birinchidan sentyabr oyi o'qishmadi va keyingi avgustda bo'lmaydi imtihonlar, iyulda bo'lishini hisobga olsak, 2 oy kamroq tayyorlanishiga to'g'ri keladi. Masalan, bu yilgi abituriyentlar sentyabrda boshladi, sentyabrda tugatgani uchun 13 oy tayyorlandi desak, keyingi abituriyentlar ular 9 oy tayyorlanadi. Ya'ni nisbatan 1.5 barobar ko'p shansi bor-da bu yilgi abituriyentlar ham 2 fan, ham oson, ham ko'proq vaqt, keyingi yilga 5 fan bo'ladi. 5 savollar nisbatan qiyinlashadi, vaqt kamayadi, shuning uchun tempni kattaroq olish kerak bo'ladi. Dam olishsiz ya ko'proq mehnat bilan ochib olsak bo'ladi. Xo'p, kimdirlar nomerimni so'raganlarga nomerimni yozib qo'yganman. Kanalda bor. Kanalda
o'zim ham bog'lansa bo'ladi. Hasan hoja deb qidirsa chiqadi. Nimadir qo'shimcha savollar bo'lsa, ma'lumotlar kerak bo'lsa, qo'limizda nima informatsiya bo'lsa, mana kimdan qizg'anish yo'q va har doim hamma bilan samimiy u narsalarni ulashib kelganmiz. Xo'p, yana nima? Har doimgidek, demak, kanalni faoliyatini boshlaganimizga 3 oy bo'ldimi? 3 oydan oshdimi? 3 oy faoliyatda mana 10 mingta odamga chiqdik. Va kimlargadir yoqdi, kimlargadir yoqmadi. Biz kimgadir uchun yoqishdan ochmadik yoki auditoriya yig'ishdan, obro' orttirish uchun qilinmadi. Faqatgina xolisona qo'limizdan kelayotgancha, qo'limizdan kelgancha, imkoniyatimiz ko'targanicha va Alloh qodir qilganicha sharoit turib yordam qilish edi. Shu narsani qo'ldan kelgancha harakat qildik. U yog'i hech narsa manfaatsiz, bu qalbimizdagi Allohga ayon. Shuning uchun xato kamchiliklar bo'lgan bo'lishi mumkin. Kam ko'stini nasib qilsa keyingi yil uchun to'ldiramiz va sizlarga vaqtingizni, hamma narsalarni ketkazganingizga agar kamchiliklar uchun ko'zingizlar tushgan bo'lsa, ular uchun uzr so'raymiz, manzur bo'lgan bo'lsa. Manfaat olgan bo'lsanglar bilinglarki, bu narsani Alloh bizaga xayrli qilganidan, o'zini rahmatini yog'dirgandan deb hisoblaysizlar. Xudo xolasa, mana ko'pchilik yozyapti, Toshkentga borsam ko'rishamiz, xudo xolasa-da. Kim kelsa, xursand bo'lamiz. Toshkentga yo'llinglar, chiqib kelinglar. Bir pilla choy ustida suhbat quraylik, mehmonimiz bo'lsanglar, xursand bo'lamiz. Ya'ni faqat onlaynda, masalan, kimnidir ko'rganman, kimnidir ko'rmaganman, kimnidir hatto ismini deyarli 99% odamni hatto ismini ham bilmayman, ko'rmaganman ham, tanimayman ham. Yo'linglar chiqsa kelinglar, xursand bo'lamiz, samimiy bitta choy ustida suhbat qilib, mehr ko'zda deydi-ya, bir ko'z-ko'zga tushganda tanishib qo'ysak, menimcha yanada yaqinlik bo'ladi. Nima yordam bo'lsa, qo'limdan kelgancha murojaat qilasizlar, qo'limdan kelgancha imkoniyatim darajasida sizlarga o'sha narsaga harakat qilib yordam berishga urinamiz. Qurbimiz yetmaganiga uzr so'raymiz. Savolingiz bo'lsa so'ranglar, bo'lmasa ertangacha xudo xolasa xayrlashamiz va nasib qilsa yana ozgina tanaffusdan so'ng balki onlayn ko'risharmiz, balki offlayn ko'risharmiz, u yoqqa vaziyatga qarab ish qilinadi. Kimda nima savoli bo'lsa bemalol, bo'lmasa sekin yakunlaymiz. Rahmat ustozga. Rahmat ustoz, sog' bo'ling. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Ishingizga, kelajakdagi tanlayotgan kasbingizga Alloh o'zi manfaat bersin. Sizlarni ham shu ishlarga muvaffaqiyatlarni ko'rib, xursand bo'lib yurish nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat ustoz, sizning ishingizni qo'llab.